G'alati tush ko'ribman. Tushunmadim o'zim ham, tushimda men o'libman. Oldimda faqat bir yo'l, uzoq yurdim yo'limdan. Keyin ikki farishta tortib ketdi qo'limdan. 1001 mashaqqat bilan manzilga yetib keldim. Ne ko'z bilan ko'rayki, jannat oldida edim. Eshik ortida jannat, biroq eshik qulf edi. Kelib jannat soqchisi kaliting bormi dedi. Qanday kalit so'radim, namozing bormi dedi. Bunday o'ylab qaradim, kalit menda yo'q edi. Dahshat ichida qoldim, axir benamoz bordim. Benamoz o'tdi umrim, jannatdan quruq qoldim. So'ng azon ovozidan birdan cho'chib uyg'ondim. O'zimga kelolmasdan anchagacha to'lg'ondim. So'ng tushimni ta'birin chuqur tushunib yetdim. Asta turib o'rnimdan kalitni izlab ketdim.